Tarmoqlarda tog' suvsarining bolasi vahshiylarcha urib o'ldirilgani aks etgan videolar tarqaldi. Surxondaryo viloyati ekologiya boshqarmasi holat yuzasidan o'rganish ishlari olib borilayotganini ma'lum qildi. Shuningdek, viloyat milliy gvardiyasi hamda viloyat ichki ishlar boshqarmasi vakillari videoda aks etgan joyga va ushbu ishni sodir etgan fuqarolarning shaxsiga aniqlik kiritmoqda. Bu bo'yicha qo'shimcha axborot berilishi kutilyapti. Eslatib o'tamiz, saylovdan ikki fuqaro O'rta Osiyo cho'l toshbaqasiga majburan nos chektirgan edi.